podshohning bemor kanizakka oshiq bo'lgani va uni davolatish uchun chora axtargani. Tinglangiz ey do'stlar bul doston, holimizning to'g'risin aylar bayon. Bitta shoh o'tgandi ko'p yillar burun, shohidi ham dinu ham dunyo uchun. Bir kuni shoh otga mindi daf'atan, ovga yo'l oldi saroy ahli bilan. Katta yo'lda bir kanizakni ko'rib, shoh joni qoldi unga qul bo'lib. Jon qushi sig'may qafasga chekdi oh, mol berdi, sotib oldi qizni shoh. Sotib olgach shoh uni naf topdi lek, so'ng qazodan yetdi qizga xastalik. Eshagi bor to'qimin topmas emish, to'qim olgach eshagin bo'ri yemish. Ko'zasi bor payti suv topmay nuqul, suvni topgach ko'zani sindirmish ul. Shoh har yerdan tabiblar chorlabon, dedi sizning qo'ldadir bul ikki jon. Jon demasman jonni, jonim joni bul. Xastadirman, xastalik darmoni bul. Topsa darmon xasta bul jonimga kim, unga bo'lsin bor duru marjonlarim. Dedilar, bor jonimiz aylab fido, fikrimiz jamlab toparmiz bir shifo. Bir masih har bittamiz bul dahraro, har nechuk illatga topgaymiz davo. Inshaalloh demasa qay benavo, so'ng uni ojiz qilib qo'ygay xudo. Tarki istisno deganda har nafas, bag'ri toshlikni dedim g'ovni emas. Ko'p odamlar tilda istisno demas, joni istisnoga jondosh ayrimas. Qildilar har necha chora ham davo, dardi ortib bo'lmadi hojat ravo. Qizni dard ozdirdi qildek ul oriq, shoh chashmidan oqizdi qon ariq. Vo ajab, safroni qaynatdi asal, quvradi bodom yog'idan kasal. Ketdi itloqu halila qabz etib, o'tni avj oldirdi suv moyda yetib.